2025-yil, mana 11 may. Men mana shu zaldorini, o'rikni deymiz. 2024-yil Mirbozor bozoridan olib kelib ekuvdim. Mana bir yilda hosili pishdi, qarang. Yesangiz shirin. Bu bunaqa nahalla onda sonda bozorga tushib qolsa kerak. Bu kelgusi yillarda nasib bo'lsa, payvand qilib ko'paytiramiz. Ikki dona olgan edim. Mana bu bittasi. Mana qarang. Qo'lingizga olsangiz shunchalik shirin, shunchalik nima. Yana ana ikkinchisi, mana. Ikkinchisi ham mana. Ikkinchisi biroz maydarog'i, lekin pishdi bu ham, mana. Mana. Mana bizni bog'imizda mana shunday mevali daraxtlarni ko'paytiryapmiz. Mana shu o'rik yeyishga, zaldari yeyishga marhamat, azizlar. Pishdi.